Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ajab, boqqa qaragan daricha tiqirlaganday bo'ldimi? Xurshida bona ko'ylagining yoqasini ushlaganicha bo'yi baravaridagi tosh panjarali darichaga tikilib qoldi. Aksiga olib, enagasi ham uxlab qolgan edi. Bechora kampir dadasining qaytishini poylay-poylay hozirgina boshi yostiqqa tekkan edi. Darhol pinakka ketdi. Bonu yosh boladay g'ujanak bo'lib yotgan enagasiga qo'rqibgina ko'z tashladi. Ho, qo'rqqanga qo'sha ko'rinur deganday unga daricha taqirlaganday tuyulgandir. Yo'q, yana tiqirladi. To'xtab-to'xtab 3 marta tiqirladi. Yo Parvardigor, yolg'iz u, shoir Qalandar Qarnoqiy mana shunday to'xtab-to'xtab 3 marta tiqirlatar edi. Xurshidabonu hayajondan qimir eta olmay, ko'zlarini katta ochganicha darichaga tikilib o'tirardi. Nahot Allohga doi Qalandar bo'lsa, umi, boshqami, Qalandar ne qiladi kelib? Muddaosi ne? Xayriyat jimib qoldi. Shamolga o'xshaydi. Bonu o'sha mashhur voqeadan bir hafta oldin Qalandarni darvozalari yonida ko'rgani esiga tushib, beixtiyor ko'ziga yosh oldi. Uning to'yidan keyin Qalandar tarki dunyolikka yuz tutganini Bonu eshitgan edi, lekin uni bu ahvolda ko'raman deb boshida eski quloq, egnida juldurjanda, soch-soqoli o'sib ketgan bir devona qiyofasida ko'raman deb o'ylamagan edi. Shuning uchunmi Mirzam deb yuborganini o'zi ham bilmay qoldi. Xayriyat ko'rgan tushi esiga tushib, Mirzadan devonaga xayri ehson berishini so'radi-yu, bek hech narsani sezmadi. Oltin tangani Qalandarning oyoqlari ostiga daranglatib tashladi-da, hovliga kirib ketdi. O'sha kechasi Mirzaning betoqat bo'salari, ehtirosli quchishlari misoli og'i bo'lib tuyuldi Bonoga. O'zi ham Mirza uxlagach, tong otguncha yig'lab chiqdi. Bir zum ko'zini yumsa, nigohi oldida Qalandarning qiyofasi, Mirzam deganida charaqlab ketgan ko'zlari namoyon bo'lardi-yu, esiga burungi shoir Qalandar tushar, shu uy, shu mehmonxonada bir-birlariga she'rlar o'qib o'tgan ma'sud damlar xayolida jonlanib, tingan ko'z yoshlari qayta tirqirab oqardi. Yo Rab, daricha yana tiqirladi. 1, 2, 3, to'xtab-to'xtab 3 marta tiqirladi. Xurshida bona yuragi gurs-gurs urib enagasiga qaradi. Shoir Qalandar Qarnoqiy unga oshiq bo'lib, daricha chertib kelib yurgan mahalda avval hamisha enagasi chiqib xabar olar, shundan keyingina bona chiqardi. Ana, yana chertdi. To'xtab-to'xtab 3 marta chertdi. Xurshida bona shosha-pisha o'rnidan turdi, boshiga issiq tivit ro'molini o'radi. Movut kamzolani yopinib, oyog'iga bejirim kobuli kavushini ildida, oyoq uchida yurib xonadan chiqdi. U yer bu yerda tosh fonuslar miltiragan o'rdaday hovlidan o'tib, bog' eshikning oldiga borganda, Xurshida bona nafasi og'ziga tiqilib, yana to'xtadi. Shoir Qalandarmi, boshqami? Qalandar, undan boshqa kim bo'ladi? Saroy sipohlari bog'dan kelib, daricha chertib yurmaydi. Biroq u bo'lsa, nechun keldi? Muddaosi ne? Ey Parvardigor, o'zing madad bergaysen. Xurshida bona xira shula tortib turgan bobosining darichasiga bir qarab qo'ydi-da, eshik zanjirini ohistagina oldi. Yaproqlari to'kilib, huvullab qolgan bog' ustida, ariq bo'yida quloch yozgan keksa yong'oq tepasida, go'yo masjid gumbaziga qadalgan kumush hilolday bir tilim oy yaltillab turar, uning zaif shu'lasida bog' allaqanday g'arib tuyular, yalang'och daraxtlar yupun gadolarday dildirab qolgan edi. Darichaning tagida hech kim ko'rinmadi. Xurshida bona duk-duk urgan yuragini hovuchlaganicha yong'oq tomonga yurdi. U yerda bir nima chirs etib singanday bo'ldi. Xurshida bona to'xtab qorong'iga tikildi. Yong'oq shoxlari orasida boshiga quloq kiygan barvasta bir odamning qorasi ko'rindi. O'sha shoir Qarnoqiy. Xurshida bona darmonsizlanib ariq bo'yidagi tolga suyandi. Yong'oq tagidagi qora ko'laga qalin shoxlar orasidan mo'ralab sekin shivirladi. Enagajon, qo'rqmang, bu men, devona Qalandar. Qalandar. Xurshida bona nechundir o'pkasi to'lib ko'ziga yosh oldi-yu, tol tagidan chiqdi.
Xurshida Bonu, siz? Sizmi? Ha, men. Qalandar Qarnoqiyning tovushidagi qo'rquv va hayajon Xurshida Bonuga xiyol dadillik berdi. U ohista yurib, yong'oqqa yaqinlashdi. U yerda osilib yotgan shoxlarni jur'atsizgina surib, Qalandarning yuziga qiyo boqdi. Qalandar osmondagi oyga teskari turgani uchunmi, uning janda kiygan barvasta gavdasi, soqol bosgan yuzi qop-qora va allaqanday vahimali ko'rinardi. Ilgari bu xonadonga tez-tez kelib yurgan mahalda u qo'yday yuvosh, qizlarday tortinchoq ko'rinar, chehrasi ham boshqacha, juda muloyim edi. Faqat sinovchan qadalgan ko'zlari qorong'ida allaqanday chaqnab turardi. "Af etgaysiz, Bonu," dedi Qalandar. "Qiblagohingiz. Mavlonoga bir og'iz so'zim bor. Iloji bo'lsa yo'qlab bersangiz." Qalandarning tovushi notanish, bo'g'iq edi. "U kishi uyda yo'qdir." Xurshida Bonu yana o'pkasi to'lib, entikib-entikib gapirdi. "Sipohlar kelib, u kishini ko'ksaroyga olib ketmishlar." "Qachon?" "Boya xuftonda. 4 nafar sipoh uyimizga bostirib kirib olib ketmishlar." "Ey darig'." Qalandar beixtiyor Bonuga tomon bir qadam tashladi. Yong'oq shoxlari orasidan quyilib turgan oy shu'lasida Bonuning chehrasi hech o'zgarmaganday tuyuldi unga. O'sha iyagiga tomon ingichkalanib ketadigan uzunchoq muloyim yuz, keng, silliq peshona, go'yo usta san'atkor chizganday qop-qora qoshlar tagida ma'sum mo'ltirab turgan serkiprik ko'zlar. O'sha xiyol himarilib turadigan, uchlarida chuqurchalari bor latif lablar. Faqat juda ozganu, burungidan ham xipcharoq, nozikroq ko'rinadi. Xurshida Bonu uning tikilib qaraganini ko'rib, ko'zlarini olib qochdi. Beixtiyor quyilib kelayotgan ko'z yoshlarini yashirishga tirishib, boshini egdi. Qalandarning yuragini ma'yus kuyday tiniq bir his chulg'ab oldi. U ilgari Mavlona Muhiddinning ta'lim xonasida Bonu bilan yolg'iz uchrashgan mahallarida shunday bo'lar, iyagini kaftlariga qo'yib, uning she'rlariga jimgina quloq solib o'tiradigan bu ma'suma Qalandarning dilida qaynoq ehtirosdan ham nashali, cheksiz bir mehr uyg'otardi. Qalandar ko'ngli bir xil bo'lib, "Qo'rqmang, Bonu," dedi. "Padaringizga shikast yetmas. Inshaalloh aytganingiz kelsin," dedi Xurshida Bonu pichirlab. "Mana, tun yarimdan oshdi. Hanuz darak yo'q. Qo'rqmang, burni ham qonamaydi padaringizning." Qalandarning ovozidagi kinoyani sezgan Bonu boshini ko'tardi. "Siz qaydan bilasiz?" "Bilaman, Bonu. Toki..." Qalandar oydinda javdirab turgan ma'sum ko'zlarga ko'zi tushib tilini tishladi. Xayolidan, "Nega bu bechoraga qahrimni sochaman? Uning gunohi ne?" degan fikr o'tdi. Bechora Bonu. U xuddi shu yerda, shu yong'oq ostida, mana shunday osuda tunda yurak yutib uning yoniga chiqqan emasmidi? Shu nozik qaddi-qomati, yoshligi, ma'sumligi holida u bilan qochishga jur'at qilgan emasmidi? Umrida yo'qchilik va qiyinchilik nimaligini bilmagan qiz suyukli xonadonini tark etib, u bilan darbadar hayot kechirishga, yo'qchilik va qahatchiliklarga bardosh berishga bel bog'lagan emasmidi? Shunda Qalandar shu ma'suma tengi bo'lolmay, uning irodasini bukib axtidan qaytargan emasmidi? Endi nega unga zarda qiladi? Nega otasining gunohini uning yuziga solib yuragini tig'laydi? Xurshida Bonu sabrsizlanib, "Nechun indamaysiz?" deb so'radi. "Sababi, bu sir asrorni siz bilmaganingiz yaxshidir, Bonu." "Nega?" Bonuning ovozidagi taraddud, chehrasidagi tortinchoq muloyimlik sovuq bir qat'iyat bilan almashdi. "Negakim, bu sirni aytsam dilingiz og'riydi, Bonu." "Dilimni og'ritishdan qo'rqsangiz, nechun so'z ochdingiz? So'z ochib yana nechun yashirasiz? So'zlang." Xurshida Bonu issiq qo'lini Qalandarning qo'liga qo'ydi. "Boshimda qilish tursa ham so'zlang." Uning ovozi nafrat aralash bo'lakcha bir alam bilan yangrab ketdi-yu, buning sababiga tushungan Qalandar beixtiyor boshini egdi. "Kechirgaysiz, Bonu. Faqir sizning oldingizda gunohkor men." "Qo'ying," dedi Bonu pichirlab. "Barini Allohdan ko'rdim. Billoh chin so'zim shu. Aybsizda emas, Mavlonoda ham emas. Kaminadadir. Ne chora?" Qalandar jandasining yoqasini yulqib ochdi. Nafasi yetmay bo'ynini, jundor ko'kragini ishqadi. "O'sha paytda nechuk so'zingizga kirmadim, nechuk siz bilan birga elimga qochmadim, nechuk sahroda g'animlar qo'lida o'lib ketmadim.
Mana, necha oy bo'ldikim shuni o'ylayman. Shu dard yuragimni tig'laydi Bonu. Xurshida Bonu boshini bir tomonga egib, pastki labini tishlab jimgina turardi. Uning ko'nglidagi boyagi alamli tug'yon so'nib, ko'ziga yana yosh keldi. O'sha yoz oqshomi Qalandarni ilk bor devona qiyofasida ko'rganida ham xuddi shunday bo'lgan dilidagi barcha adovat, barcha gina qudratlari esidan chiqib, kechasi bilan yig'lab chiqqan edi. Mana endi uning dardlarini o'z og'zidan eshitib, yana ko'ngli vayron bo'ldi. Negadir uning bir mahallar inom etgan she'rlaridan bir bayt esiga tushdi. Dardu holimdan sanam g'ofil agar ogoh esang, hech g'amim yo'q sen menga gar dilbaru dilxoh esang. Yo Rab, gadorlik yo'lini ixtiyor etgan bu darvesh eski dardni qo'zg'ab ne qiladi? Nechuk keldi? Muddaosi ne uning? Xurshida Bonu uzuklari yalt-yalt qilgan barmoqlari bilan kipriklaridagi yoshlarini artib Qalandarga qaradi. Mendan bir sirni yashirmoqqa urinasiz. Bonu, so'zlang, boshga tushganni ko'z ko'rar, qo'rqmang. O'zidan xavfsiraydi. Endi so'zlamasam ko'ngliga yomon shubha tushadi. Qalandar ko'kragini to'ldirib nafas oldi. So'ng, siz ustod Mirzo Ulug'bek qatl qilinganidan xabaringiz bormi deb so'radi. Yo Rab, qachon? Bir hafta bo'ldi. Nechora, o'z farzandi Shahzoda Abdullatov qatl qilmish. Yo Parvardigor, Xurshida Bonu ko'zlarini yumib, lablarini sekin pichirlatdi. Uning nigohi oldiga Ko'ksaroy haramining serhasham xonasi, xonaga kirib, harar ipak parda orqasida to'xtagan a'lo hazratlari keldi. Quloqlari ostida uning allaqanday g'amgin tovushi eshitilganday bo'ldi. Bonu, Shahzoda sizni qattiq xo'rlab tur. Men uni qattiq qo'ydim. Lekin nechora, bular ish bo'lib tur. Endi nima qilasiz? Haramda qolasizmi? Yo o'z xonadoningizga ketasizmi? A'lo hazratlari ijozat etsalar, ketar edim. Tilagingiz vojib bo'lar. Saroybonga aytaman, shu bukun eltib qo'yadir. Otangiz bilan bobongizga duoyi salomimni yetkazgaysiz. On hazrat shahzodaning bu tuban yumushi uchun uzr so'raydir degaysiz. Yoshsiz. Alloh taolo endi sizga saodat ato qilg'ay qizim. Xurshida Bona quruqshagan lablarini yalab, "Yo Parvardigor" deb takrorladi. Farzand o'z buzrukvorini qatl qilsa, qay kunlarga qoldik? Ne safolat, ne qabohat bu? Ha, tengsiz safolat, tengsiz qabohat, dedi Qalandar bo'g'ilib. Lekin zurriyotlari qanchalar razil bo'lsa, ustoz shunday pok edi. Farzandlari bir zulmat bo'lsa, ul zoti oliy misoli bir oftob edi. Bu oftobning ziyosidan yolg'iz bizday musulmonlar emas, sizday muslimalar ham bahramand edingiz. Xurshida Bonu haq so'z deganday ohista bosh irg'adi. Qalandar oy shulasida bosh egib turgan bu ma'sum sanamga tikilganicha bir zum jim qoldi. U yana boyagiday sirni ochish ochmasligini o'ylab qiynalar, ochay desa uning yuragini qon qilishdan qo'rqar, ochmay desa. Bonu butun vujudi quloq bo'lib kutib turardi. Ustod Mirzo Ulug'bek 40 yil shohlik qilib orttirgan xazinasini asrab qolmoq niyatida bu fojiadan bir hafta muqaddam Mavlono Ala Qushchini chaqirib, xazinani unga topshirgan edi. Xazina? Ilm xazinasini aytaman. Rasadxonadagi barcha nodir kitoblarni, barcha noyob qo'lyozmalarni aytaman. Bu kitoblardan ba'zilarini ko'rgandirsiz, Bonu. Ha, ha, ko'rganman. Bonuning esiga lop etib otasi bergan risola tushdi. A'lo hazratlarining olis tarix hodisalarini hikoya qiluvchi bu risolasini Bonu sarguzash qissaday qiziqib o'qib chiqqan, shuning uchun ham uni bo'lakcha bir mehr bilan oqqa ko'chirib bergan edi. So'zlay bering, dedi Bonu shivirlab. Ustod bu xazinaning taqdirini Mavlono Ala Qushchiga topshirgan edi. Mavlono Ala Qushchi ustodning vasiyatiga amal qilib, ehtiyot choralarini ko'rgan edi. Butkul Dorus saltanada bu sirdan bor yo'g'i 3 kishi voqif edi. Shulardan biri qiblagohimdir. Balla, siz bu sirni otam oshkor qilmog'idan qo'rqasiz.
nechora, shubha qilmoqqa sabab bordir. Yo'q. Xurshida boning qorong'ida ko'zlari charaqlab Qalandarga tik boqdi. Buzrukvorim bu tuballikka bormaydi. Inshaalloh aytganingiz kelsin. Va lekin Qalandar bononing porlab turgan ko'zlaridan ko'zini olib qochdi. Har qalay, Mavlona bilan bir suhbatlashmoq niyatida keldim bono. Xurshida bono chuqur tin olib, sabr qilg'aysiz dedi. Otaxonim bilan o'zim so'zlashaman. Agarchi siz aytganday Ko'ksaroydan beshikast qaytsa, o'zim so'zlashaman. Faqir erta buruskun kelaman, dedi Qalandar va javob kutib Bonoga qaradi. Lekin Xurshida Bono indamadi. U boshidagi oppoq tivit rumolining uchini barmoqlariga o'rab, ko'kdagi oyga tikilib qolgan, lablari himarilgan, muloyim chehrasida butaning ko'zlariday katta-katta ko'zlarida cheksiz bir mung aks etib turardi. Kelmasam bo'lmas. Sababi Jannat makon Mirzo Ulug'bek hazratlarining noyob xazinasigina emas, Mavlono Ali Qushchiday ilm oftobining taqdiri ham buzrukvoringizning qo'lidadir, Bonu. Men so'zlashaman, dedi Xurshida Bonu. Lekin uning ovozidagi boyaki qat'iyat so'ngan, bu qat'iyat teran bir o'ychanlik bilan almashgan edi. Tashakkur, Bonu, dedi Qalandar. Gap tugagan edi. Lekin Qalandar qarnoqay ketkisi kelmas, boshini xam qilib, chuqur o'yga botib qolgan bu nozik sanamga tikilib, uning qo'llaridan ushlab uzoq turgisi, bag'riga bosib yupatkisi, nechundir oyog'iga tiz cho'kib, qayta-qayta kechirim so'ragisi kelardi. Lekin uzr aytish ham ortiqcha, boshqa so'zga ham hojat qolmagan edi. Buni Bonu ham tushundi chamasi, "Xayr sizga", dedi. "Eshitilar, eshitilmas. Omon bo'lg'aysiz." Xayr, Bonu, Qalandar og'ir xursinib, yong'oq tagidan chiqdi-da, oyoq ostidagi xazonlarni shitirlatib, bog' oxiridagi jarlikka tushib ketdi. Xurshida Bonu bir-bir bosib orqaga qaytdi. Bog' eshikka yetganda, butun vujudi bo'shashib eshikka suyanib qoldi. So'ng negadir birdan o'pkasi to'lib, issiq peshonasini muzday paxsaga qo'yib, yum-yum yig'ladi. Yo'q, bu ala xushchi o'ylagan quduqday chuqur, mudhish zindon emas. Uzuniga 3-4, eniga 2-2.5 qadam keladigan zimiston bir ungur edi. Kechasi ala xushchini olib kelib qamaganlarida bu zimziyoxona unga chin zindonday mudhish tuyulib, tirnoqlarigacha zirqirab ketgan edi. Asta-sekin xushini yig'ib, qamoqxonani bir aylanib chiqdi. Ala xushchi umrida zindon ko'rmagan bo'lsa ham, uning dahshatlari to'g'risida bir-biridan vahimali ko'p gaplar eshitgan edi. Har qalay, bu hibsxonaga shukr qilsa bo'lardi. Yolg'iz bir narsa yomon. Hibsxona saroy otxonalariga yondosh bo'lsa kerak, dimog'ni yorib yuborguday qo'lansa bir hid kelar, g'adir-budir tosh devorlar oftob o'tkazmagani uchun juda sovuq va zax edi. Lekin ne chora? Uni Ko'ksaroyga, ilgarigiday Mirzo Ulug'bekning gulgun ziyofatlariga, shoirlar va fozirlar davrasida o'tadigan dilkash suhbatlarga emas, tamom boshqa joyga, boshqa muddaoda olib kelmishlar. Bu mudhish, kambar hibsxonadan uning qachon chiqishini, zotan tirik chiqadimi yo'qmi, buni yolg'iz Parvardigori olam biladi xolos. Bundan buyon unga yolg'iz bir narsa, sabot kerakdir. Sabot. Ala xushchi o'zini bosishga qancha urinmasin, go'yo qafasga tushgan sherday betoqat bo'lib, hibsxonada gir aylanar, qorong'ida turtinib, g'adir-budir devorlarni, temir qoplangan og'ir eshikni qayta-qayta paypaslab ko'rardi. Go'yo nafas yetishmayotganday tuyulib bo'g'ilar, to'lg'anar edi. Goho-goho xushiga kelib, qadamini sekinlashtirar, tor hibsxonani ohista aylanarkan, uning uchun endi bitta-yu bitta chora qolganini, u ham bo'lsa sabr toqat ekanini qayta-qayta ko'nglidan kechirar, lekin sal o'tmay bu ahdi esidan chiqib yana toqatsizlana boshlar edi. Nihoyat holdan toyda chamasi ko'z oldi qorong'ilashib, burchakdagi eski bo'yraga chordana qurib o'tirdi. O'tirgani hamon nechundir esiga enasi tushdi. Kecha kechqurun enasi Tillabibi yana kelgan edi. Mushtipar kampir. U Oqsaroydan rasadxonaga no'xat solingan bir lagan palov ko'tarib kelibdi. Ala xushchi, garchi kampirning taomlarini yaxshi ko'rsa ham, uning tez-tez kelishini,
Kelib o'g'lining dunyodan soqqa bosh o'tayotganidan nolib, ko'z yosh qilishlarini yoqtirmas edi. Lekin bu safar ertalabdan nechundir ko'ngli g'ash bo'lib, o'zini noxushroq sezib yotgani uchunmi, enasini ko'rib suyunib ketdi. Maram Chalabiyga aytib, tanchaning qo'rini yangilatib, kampirga joy solib berdi. So'ng uchovlon tancha atrofiga o'tirib dasturxonni ochishdi. Ziravorlar solinib, ala xushchi suygan qora murch sepilgan issiq palovning xushbo'y hidi tor hujrani to'ldirib yubordi. Lekin ular hali palovga qo'l urmagan ham edilarki, tashqarida allaqanday g'ala qovur ko'tarilib, xonaga 3-4 nafar navkar yopirilib kirdi. Navkarlarni ko'rgan ala xushchi bilan Maram Chalabiy o'rinlaridan sakrab turishdi. Tillababa esa avval o'tirgan joyida bosh saraklab behush serayib qoldi. Lekin ala xushchini olib chiqib ketayotganlarini ko'rib, apil-tapil o'rnidan turdi-da, pildirab kelib o'g'lini bo'ynidan quchoqlab oldi. Enasining unsiz yig'isi, so'ning ko'zlaridan tirqirab oqqan yosh tomchilari esiga tushgan ala xushchi vujud-vujudigacha qaqshab, sekin ingrab yubordi. U ko'zlarini yumib, tishini tishiga bosib uzoq o'tirdi. So'ng asta-sekin xushini yig'ib, o'zini qo'yishga tutindi. Nechuk to'lg'anasan, nechuk yosh boladay besabr, betoqat bo'lasan. Senga ne bo'ldi, ala? Haq taoloning sinovlaridan, bu mudhish hipsu zindonlardan qo'rqsang, nechun ustodning tilagiga rizolik berding? Boshda ustod ko'ksaroyga chaqirib, gardaningga bu xatarli yumushni yuklaganida nechuk xo'p deding? Nechuk bir bahona topib o'zingni chekkaga olmading? Yo shahzoda Abdullatov, Hazrat Nizomiddin xomush yanglig, bid'at va xurofot maddohlarining qo'lidagi bir qora cho'qmor ekanini bilmas edingmi? O'z padari pokiga qilich ko'targan bu mustabid hech bir kimsaga shafqat qilmasligini, mehru oqibatdan mahrum bir maxluq ekanini bilmas edingmi? Yo'q, bilar eding. Ustodning boshida turgan qilich sening boshingda ham yarqirab turganiga, ustod toju taxtdan judo bo'lsa, sening boshingga ham ko'p savdolar tushishiga aqling yetar edi. Aqling yetib turib, bu xatarli yumushga bel bog'lagan eding. Ilm ma'rifat yo'lida bo'lg'usi avlodlarga Ulug'bek ziyosidan bir nur qoldirmoq niyatida bu yumushga rizolik bergan eding. Bas, boshda hammasiga aqling yetib turib, bu xatarli ishga bel bog'labsen, alhol nechun tutraysen? Nechun telbalanib o'zingni u yoqdan bu yoqqa otasen? Sabri toqat o'rniga boshingni devorga urib faryod qilasan. Ala xushchi yana boyagiday istehzoli kulib qo'ydi. Bilib qo'y, ey allomai zamon, bu hibsxona, bu mislsiz sinov sen uchun hali bir halvodir. Alloh biladi, boshingda hali ne savdolar, ne sinovlar bor. Ehtimol, ustodning qutlug' boshini kesgan mashum qilich sening boshingni ham taningdan judo qilur. Ehtimol, qolgan umring shu tor, zax, zimiston go'rda o'tib ketar. Ehtimol, endi hech qachon o'zing suygan cheksiz koinotni, turlarda milt-milt yongan sirli yulduzlarni ko'rmasen. Ularning unsiz rozini eshitmasen. Qarindosh urug', yor birodarlaring, volidai mehriboning bilan abadul abad didor ko'rishmasen. Sen-ku boshinga tushganini ko'rarsan, 70dan oshgan mushtipar enangning holi ne kechadi? Ala xushchi suyak-suyaklarigacha zirqirab, istirob ichida o'rnidan turib ketmoqchi bo'ldi-yu, yana o'zini bosib, ma'yus bosh tebratdi. Sabot qilg'aysan, birodari aziz, hibsga tushganingga bir kun o'tmay, bunday betoqat bo'lsang, keyin ne qilasan? Boshingga bundan qattiq musibat, bundan yomon savdolar tushganda holing ne bo'ladi, azizim? Yo Parvardigor, osiy bandangni bu yolg'on dunyodan o'z rahmatingga chorlagaysan, va lekin yulduzlar to'la koinotni ko'rmoq va mushohada qilmoq, falak sirlarini idroq etmoq saodatidan mahrum qilmagaysan. Rasadxonani eslashi bilan ala xushchining ko'zi oldiga yana ustod kelib, ko'ngli xiyol ravshan tortdi. Ustod saltanat yumushlaridan bezgan yo ko'ngli allaqanday g'am andohga to'lgan mahalda hamisha rasadxonaga kelar, qo'liga olatlarni olib, falakka ko'z tikib, tong ottirar edi. Yoxuda yulduzlarni kuzatib charchagan, yoxud mutoladan toliqqan paytlarida qo'liga suyukli tanburini olardi. Ustod tanbur chertishda benazir edi. Shahodat barmog'iga oltin noxin taqib, ko'zlarini yumib, tanburni ohista chertganida kishining dilini allaqanday tiniq, kuz oftobiday mayin bir mung chulg'ab olar, kishi nechundir yig'lagisi kelar,
Lekin ko'zdan oqqan bu yosh yurakni ezmas, aksincha butun anduh, butun dard, butun g'uborni yuvib ketardi. Thank you.